bu yıl juda ham og'ir yil bo'ldi. Pandemiya sababli butun dunyoda qiyinchilik tug'dirdi. Albatta bu narsa O'zbekistonimizdan cheklab o'tgani yo'q. Bu qiyinchilikka qaramasdan turib milliy chempionatimiz ham o'tdi va albatta agentga jamoamizni ilk bor sovrinli o'rinni egalladi, bronza medalini va bu bilan biz cheklanib qolmoqchi emasmiz. Yangi yilga, yangi yil yurtimizga, xalqimizga qutlu kelsin, izli kelsin. Barcha sportchilarga olamlar sog'lik tilayman va futbolimizga ham saralash o'yinlarida omad tilab qolamiz. Maqsadimiz milliy terma jamoamiz jahon chempionatida ishtirok etishi va albatta duoda bo'lib qolamiz. Yangi yilingiz bilan aziz yurtdoshlar.